Assalomu alaykum, akala ukala ishbo. Moskva Domodedovoda ishbo. Minoga etajli domlarni yuzini fasad qilish kerak. Kimdir karayit, kimdir avangard, kimdir dojdik deb ataydi. O'shanaqa utublit qilib fasad qilish kerak. Ishlayman desangizda, telefon nomer ekranga qoldiraman. Akamizga telefon qilib, ekrandagi nomerlarga murojaat qilinglar. Oyliklarni hammasini akamiz tushuntirib boradilar. Bir oyga 2 marta oylik berilar ekan, bir oyda 2 marta. Xo'sh. O'ziga ishonadigan, qulidan ish keladigan ustalar kerak, aziz do'stlar. Marhamat qilasizlar. Adres Moskva Domodedova, Domodedova dazlar. Xo'sh. Ana shunaqa ishlar bo'lsa, aziz do'stlar, bizaga murojaat qilinglar. YouTube'da tarqatib beramiz. Telegram nomerlarini aytib o'taman. +7 91 349 1505. Qaytaraman, +7 91 349 1505. Telegram nomerim. Mana shunaqa videolar bo'lsa, tashlab qo'yinglar, YouTube ga tarqatib beramiz. Xo'sh, hammaga rahmat aziz do'stlar. Video yoqqan bo'lsa, bittadan like bosinglar, mehnatimizni qadrlash uchun. Kanalimizda obuna bo'lmagan bo'lsangizlar, iloji bo'lsa obuna bo'linglar. Podpisasini bosib qo'yinglar. O'ng tarafda qizil podpisasi bir dona bosib qo'yinglar, bo'ldi. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar. Kommentariyadan yozishni unutmanglar, kommentariya yozib qoldiringlar. Rahmat hammaga. Kelgusi videoda uchrashguncha sog' salomat bo'linglar.